Voy, jonivor. Assalomu alaykum, Ramzuz kanalining obunachilari. Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlar. Hammalarga assalomu alaykum. Bugungi sanamiz qayta orqangga 2 mart 2026 yil. Manzilimiz Toshkent viloyati Nurafshonda. Hurmatli obunachilar, o'zimni qo'limda. Qayt, qayt, qayt. Qayt. Jonivorni ko'ribdi, bahoni berib qo'yasizlar. Ha, o'zimni xonadonimda aytib o'tganimdek, qayt. Ha, esinglarda bo'lsa, ha, har kunora buzoqchalarni chiqaryapmiz. Daniya Friz degan zotdan. Mana akalar, 3 oyligi. Qayt, qayt. 3 oyligi. Nima bo'lib qolgan? Chu. Chu. Ko'rishinglar mumkin sifatini, baqbaqalarni, molni uzunligini, oyoqlarini to'sinligini va orqa formalariga ham e'tibor berib qo'ying va yelkalariga ham e'tibor berib qo'yinglar. Ha. Ko'pchilik buni Galstein zotini adashtiryapti, hurmatli obunachilar. Galstein mana shunaqa bo'ladi men. Qarang. Xohlagan sementalizmdan tashlashtiraver yoki xohlagan sementalizmdan. Mana yagonasi. Xudo xohlasa, mandan buzoqcha olganlar 2-3 oydan keyin mana shunaqa natijalarni kutaveringlar. Faqat yemoq ichmog'i joyida bo'lsa, agar sutdan qisib qo'ymagan bo'lsanglar, sutdan qismanglar. Kelajagini ko'rib turibsizlar nima bo'lishini. Xudo xohlasa, mana shuni olgan odam ham aka yangi yilda gaplashamiz. Kamida 35-40 millionlik buqa bo'ladi mana shu. Mana. Ha, videoni sarlavhasiga nomerimni qo'yib qo'yaman. Ekranga qo'ymayman. Sabab tez sotilib ketadi. O'shaning uchun o'zi bitta dona, lekin ukasi ham bor so'raganlarga. Ha, bunga pulim yetmaydi deganlarga ukasi ham bor. Ko'ringlar sifatini. Ha, to'qolligi menimcha zavodskoymi yo'qmi bilmadim. Xo'p, yemoq ichmog'i, hurmatli obunachilar, shuni ham aytib o'tishim kerak. Sut ham ichadi, ovqat ham yeydi haligacha. Maslahatim, agar kimda sut VIP bo'lsa, sut bilan dalshi boqqaninglar yaxshi. Chunki sabab mana shu tempda o'zgarib ketaveradi. Agar sutim kamroq deydiganlar bo'lsa, menimcha ertalab 2 litr, kech payt 2 litr, kunlik rejimiga esa kepak, ha, maydalangan o'tni berganinglar ma'qul. Mana, lekin sifati dahshat uragan. Hozir men qo'ygan narxga bunga narx qo'yishdan avval internet tarmoqlarida kuzatdim. Bunaqa buzoqlar necha pul qo'yishini. Hurmatli obunachilar, 20 million qo'yganlarni ham ko'rdim. Bularni 5 oyligini kechagi kunda 24 millionga ham qo'yganlarni ko'rdim. Hurmatli obunachilar, 17 million 500 ming so'm Ramzuzda bo'ladi faqat. 17,5 million so'm sanagan odamga vodiygacha dastlabkasi mandan. Vodiygacha. Samarqandga mashina topsam qilib bera olaman shu narxni ichida. Agar o'zimizdan kelib olib ketadiganlar bo'lsa, uni telefonda gaplashamiz. Vodiy buyog'i xudo xohlasa qo'limdan kelsa Samarqandgacha 17,5 million so'm dastlabkasi ichida. Mana. Lekin jonivor uragan, ko'ryapsizmi? Voy jonivor. Bo'yi taxminan menimcha 1 metrga kelib qolgan, agar oshib ketmagan bo'lsa, o'lchab ko'rmadim. Mana shu 1 metr olasizlar. Buni yoshi aytib o'tganimdek 3 oylik. Mana. Hozir ukasini ham ko'rsataman. Agar bunga puli yetmaganlar ukasi ham bor. Mana. Faqat u sut emdi. Orqalarini qarang. Buqa akalar, ya'ni urg'ochi deb o'ylab qolmanglar. Kel. Chop. Mana. Mashalloh, mashalloh. O'zi rosa o'zimga olib qo'ygim kelyapti. Lekin hozir boshqa vaziyatdaman. O'zimga olib qo'ysam ham bo'lardi lekin. Mayli, gap yo'q. Xudo xohlasa aytilgan so'z sotiladi. Ko'rishinglar mumkin. Ha, jonivor. Ha, yeydi hamma narsani akalar. Lekin sut ham ichyapti hozir. Sutdan chiqarib olmasdan ertalab 2 litr, kech payt 2 litr kunlik rejimi kepak bilan boqib tursangiz shokolad variant bo'ladi. Mana. O'sha aytib o'tganimizdek Daniya Frizot. Xo'p, hurmatli obunachilar, bunimiz esa 2 yo 3 kunlik bo'ldi bu, adashmasam. Sog'lig'i joyida, kelib turib ko'rib olib ketaverasizlar. Sigiringlarga qo'shishga zo'r variant. Mana. Oyoqlari to'sin. Mana. Obunachilar, buni narxini 11 million so'm qo'yaman. Telefon qilgan odamga o'tib beraman. Именно mana shu порода dan, bitta fermadan tushgan. Bunimiz yana ham gibridroq. Chunki ko'ryapsizlar, mana. Kel, jonivor, kel. Kel. Mana. Buni ham xuddi shunaqa yelkalari zo'r, baquvvat bo'ladi. Bu endi tug'ilgan variant. Xudo xohlasa, yaxshilab boqsanglar, zo'r bo'lib ketadi. Muskullariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Charchamanglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar, o'ylanmanglar. Kattamizni manimcha, zo'r variant. Hozir yana uni ham tasvirga olib beraman. Mana. Kel, jonivor. Kel. Xohlagan sementalingizdan solishtirib ko'ravering, og'a. 17,5 million so'm vodiygacha доставка si menda. Cho'l. Oh, jonivor.